namozning vojiblari namozning vojiblari haqida ma'lumot bersangiz Bismillahirrohmanirrohim. namozning bir nechta vojiblari bo'lib quyida ulardan ba'zilarini bayon qilamiz birinchi takbiri tahrimada namozga aynan allohu akbar lafzi bilan kirish ikkinchi farz namozlarining avvalgi ikki rakatiga qiroatni tayin qilmoq uchinchi fotiha surasidan so'ng zam ya'ni qo'shimcha sura o'qish zam suraga qur'ondan bir uzun misol oyatul kursiy yoki uch qisqa oyat misoli surai kavsar o'qisa bo'ladi to'rtinchi fotiha va zam surani vitr hamda nafl namozlarning barcha rakatlarida o'qish beshinchi sajdada peshona bilan birga burunni ham yerga tekkizish oltinchi tadili arkon yoki ya tumoniya ya'ni ruku va sajdada bir tasbeh subhanalloh deyishga ketadigan vaqt miqdoricha orom olish yettinchi qadai avval ikkidan ortiq rakatli namozlarda ikkinchi rakatdan so'ng tashahhud ya'ni attahiyatuni o'qish miqdoricha o'tirish sakkizinchi har qadada tashahhud o'qish to'qqizinchi vitr namozining 3 rakatida qiroatdan so'ng duo qunutni o'qish o'ninchi ikki id namozlarida aytiladigan takbiri zoidalar ya'ni qo'shimcha takbirlarni 1 rakatda sanodan so'ng 3 marta va 2 rakatda qiroatdan so'ng rukuga ketishdan oldin 3 marta allohu akbar deb aytish 11 birinchi ikki id namozlarida ikkinchi rakatda takbiri zoidalarni aytgandan so'ng rukuga borish uchun aytiladigan takbirni aytish 12 ikkinchi namozda sajda oyati o'qilsa darhol tilovat sajdasini qilish agar sajda oyati o'qilgandan keyin darhol ruku qilinsa shu ruku tilovat sajdasi o'rniga o'tadi 13 uchinchi muhtadiyning imomni qaysi holatda topsa o'sha holda darhol niyat qilib namozga kirishib imomga ergashishi 14 to'rtinchi imomning jahriy namozlar ya'ni bomdod shom xufton juma va tarovihni jahriy tarzda ya'ni yonidagi sherigi eshitadigan darajada ovozini chiqarib o'qishi yolg'iz o'quvchi kishi bomdod shom va xufton namozlarini xohlasa jahriy xohlasa maxfiy ya'ni ovoz chiqarmasdan o'qishi mumkin o'n beshinchi imomning maxfiy namozlar bo'lmish peshin asr vitr va janoza namozlarini maxfiy o'qimoqligi yolg'iz o'quvchi bu namozlarni sunnat va nafl namozlarni ham maxfiy o'qiydi o'n oltinchi assalam lafzi bilan namozdan chiqish agar xufton namozining avvalgi ikki rakatida zam surani o'qimagan bo'lsa zamsurani fotiha surasi bilan keyingi ikki rakatda ovoz chiqarib o'qiydi agar avvalgi ikki rakatda fotihani o'qimasa keyingi ikki rakatda fotihani ikki marta o'qimaydi manba nurul izoh va fathu babil inoya kitoblari